Ko'krada shovqin, lekin qalbda jimlik. Yurakda alam, ko'zda o'tmishdan bir sir. O'sha yillar qiyinchilik, ro'zg'or boshi berk. Hayot bering deb so'rash kerak edi har berk. Qora mehnat, qo'lda chaqa chuqa pul. Bosib o'tilgan yo'llar gohda gohda qul. Non topish derdi, bo'yin emas, bu kurash. Yiqilsang tur, bu dunyo qo'yib bermas hech ham yengillash. Qiyinchilik ko'rgan ko'z biladi qadrini. Har bir so'z, har bir qadam yodda turar qadrini. Naqorat, qat'iyat va o'zgarish. Shavvoz ismida kuch, qalbida o't. Qozonda qaynagan e'tiroz. Boshqa yo'l yo'q, faqat oldinga yut. Ay, ay, ay. Oshpazlikka kirib keldi, darmon topdi oddiy taomdan. Lekin bu shunchaki osh emas, bu yangi hayot boshlandi tamomdan. Chalangi qabul, qiyinchiliklar, bu shunchaki to'siq. Ay. Men sen bilan qarinaman. Endi sen bosh oshpazsan. Qo'yilgan nuqta. Dastur.